Assalomu alaykum, do'stlar. Mana biz Real Madridni fanatini yaratdik, mana. Ko'ringlar. Hop, biz Real Madridni fanati bilan mashinaga nech kun sarfladik, bilasizlarmi? 12 kun sarfladik mana aka. Oldini 2 kunda bitirdik. Orqasiga qancha narsa ketdi. Mana Lamborghini. Lamborghini, Lamborghini. Bugattiga ham o'xshaydi. Mana bu yerga kirib bo'lmaydi. Zo'rsa chiqib ketadi. Mana do'stlar. Ko'ryapsizlar, baho berasizlar. Kommentga yozinglar. Yana qanday mashinani yoki qanday fanatni yaratishni. Bugatti, Lamborghiniga o'xshaydi. Mana do'stlar. Qorong'i bug'iga o'tib bo'lmaydi. Mana do'stlar, mana o'rgimchak yurgan ekan. Seni mashinang emas, xo'sh. Yangi buni olib borsam o'tib bermayman. Qoch yo'qol, yo'qol, yo'qol. Yo'qol. Yo'q yurmagan. Mana do'stlar, Realni fanati. Real yoki Barsa Real deganlar obuna, Barsa deganlar like beryapman. Mana to'xtanasan, ne turibdi she'r. To'g'ri turibdi. Вообще bitta qo'yar ekanmiz, ikkita qo'yar ekanmiz, uchta, to'rtta, beshta, oltita ekan. Do'stlar, hozir qurish qotiramiz. Mana shu yerga oltitadan yetarmikan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. G'alati turadi do'stlar. Shuning uchun shuni olib turaversin. Mana do'stlar. Kommentga yozinglar. Yana qaysi fanatnikini yaratishim kerak? Yoki stadionni, Real stadionini kommentni bomba qilinglar, like, obunalarni ham bomba qilinglar do'stlar. Sizlardan likelarni kutamiz do'stlar. Mana tagi chiroyli chiqqan. Yeriga qo'ysam bo'lmaydi, shuning uchun shunday qilib oldim tepaga. Yerni o'zida sal g'alatiroq turar ekan. Mana ko'rdim. Lamborghini shundoq qilmoq, Bugatti shundoq qilmoqchi edim. O'xshamay qoldi. Mana bu yerga bundoq qo'yib chiqdim. O'xshamas ekan, shuning uchun tepaga qildim do'stlar. Mana bu tojni, mana shunga necha kun ketdi deb o'ylaysizlar? Yo necha hafta yoki necha oy ketdi deb o'ylaysizlar? Mana necha kun ketdi deyna do'stlar, necha kun. Buni bir kishi qurdik. Hop, mana ekan do'stlar. Biz o'rmadik do'stlar. Hozir qo'yamiz. Mana do'stlar, buni o'xshatish вообще qiyin ekan do'stlar. YouTube'dagilarga oson, mana qilib ko'raman desam do'stlar, вообще qiyin ekan. Umuman qiyin ekan do'stlar. Iltimos, like va obuna bo'lib qo'yinglar. Like va podpiska tugmasini shunday bosib qo'ysanglar, men ham shunday xursand bo'laman. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Ketsa menga komment yozasizlar, mendan sizlarni kartanidan pul yechib olmaymiz do'stlar. Shunday bundoq qilib yozib qo'ysanglar, narsaga Bavariya Real stadionini yarating desani, shuni narsaga kirib, kommentga kirib, hop, shunday plus belgisini qo'yib qo'ysangiz bo'ldi. Shunday plus, mana shunday qilsangiz bo'ldi. Keyin bunga 40 ta 40 ta layk yig'ib bersanglar, Real stadionini qo'yib beraman, do'stlar. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Bo'pti, xayr, do'stlar. Sizlar bilan men yana Qizil Qotil bo'ldim. Yana Qizil Qotil emas, meni videolarim ko'p. Nomimni o'zgartirib turaman. Herobrine 1 bo'luvdi. Herobrine, men Herobrine 1 edim. Boshqasi, narigisi Herobrine o'zi edi. Herobrine'ni. Keyin men Herobrine 1 edim, hozir Qizil Qotilman. Shuning uchun yozinglar, kommentni bomba qilinglar, layklarni ham bomba qilib yuboringlar. Xayr, do'stlar.